Kurbanlar Bayramı Özbekistan'da yegona, kerak bo'lsa dünyada sanoqli, qo'l bilan barmoq bilan sanoqli davlatlarda o'tkazilishi albatta shu namanganlar uchun ham faxr, ham g'urur bo'ladi desam to'g'ri bo'ladi. Bir hafta dedik, lekin bugun xalqimizning kayfiyatini ko'rib, bugun xalqimiz mana shu gulga bo'lgan ishtiyoqli havasini ko'rib, bugungi mana shu tadbirlarga bo'lgan munosabatini ko'rib, bu bayram bir oy davom ettirishga qaror qildik. Otashin shoirimiz Namangan farzandi Ziyoviddin Mansur shunday deydi: Sayr etdim keng jahonni, kezdim yer u osmonni, lek ko'rmadim seningdek bulbuli ko'p oshyonni, bog'i bulbulistonim, ahli chin g'azalxonim, yeri jannat sumonim, g'aznai Namangonim. Dunyoga ketgan Namangan. Gul shahrida bugun gullar bayrami. Gulning nazokatli dillar o'rin viloyat elektr tarmoqlari korxonasiga. Eng oliy sovrinimiz Spark avtomashinasi bilan taqdirlanadilar. Gulchilarimiz orasida eng oliy o'ringa Xolmirzayev Mirzoxat